Boshiga 899 dollar. Oylik to'lovi 332 dollardan 3 yilga. Qanaqa 12900, 13000, 12800 degan gap yo'q. Unaqa narxni o'zimiz ham olmaymiz. Yolg'on reklama kerak emas. Mujik bo'lish kerak odam hayotda, erkakcha gapirish kerak. Xo'p, boshlang'ich to'lovi 1690 dollar bilan chiqyapti. Puli kamroq akalarimizga biladi, o'sha laus qilingan mashina olib ketadi. O'sha mashina agar borki osmonga chiqib ketsa ham narxi, zarariga bo'lsa ham men o'sha mashinani qilib beraman. Shu odamlar avtokreditga nima uchun oladi? Kimdir imkoniyati yo'qligida oladi. 90% xalq imkoniyati yangiga naqd imkoniyati yetmagandan avtokreditga oladi. Yangisini oling, buvisiga nega qiziqasiz? A uni 100 ming kilometr yurgan, 80 ming kilometr yurgan, motori ketgan bo'lsa-chi? Charchagan bo'lsa-chi? Uni xadovoy to'kilib ketgan bo'lsa-chi? To'rtta kal baloni bilan nima kerak bor bu mashina? Yangisini olsin. Brendlarimiz ko'paygan sari xalq mazza qilaveradi. Mashinalar narxi arzon bo'laveradi, konkurentlar arzimagan mizr uchun ishlayveradi, o'shanda xalq mazza qiladi. Xalq mazza qilsin deydigan yurtdoshlarimiz, mana shu videoyimizga like bosib, podpiska bosib, kommentariyani bomba qilinglar, mashinalar narxini yana tushiramiz. Kredit ham ortiqcha pulga bo'lsa olinadi. Oxirgi pulga kreditga narsa olmanglar. Sizlardan iltimos. Shu videoyimizga like bosishni unutmang. To'g'ri gapirganim uchun sizlardan chiroyli kommentariy kutib qolaman. Besprobegi 16900 dollar. Probeg 3000 km yurgani 15500 dollar. 1400 o'ynab ketdi. 1400 va 3000 km. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bizni yaxshi ko'radigan muxlislarimiz va akalarimiz, ukalarimizni suygan obunachilari sizlarga Premier Auto City dagi bugun 10 may holatiga ko'ra 2024-yil sizlarga avtotan narxi, mashinalarni boshlang'ich to'lovlari, oylik to'lovlari va shu bilan birgalikda yangi avtomashinalarni narx navosi bilan sizlarni tanishtiramiz. Xo'p, bugun hurmatli yurtdoshlar, 1-2-3 ta gapiradigan gaplarim bor. Ayrim yurtdoshlarimizga shu narsa yetib borishini xohlardim. Yangi avtomashina bilan yurgan probeglik avtomashinalar o'rtasida juda katta farq bor. Bizlarda nima uchun Premier Auto City'da asosan 99% bizlarda yangi mashina sotamiz. O'sha 1%imiz bizlarga trading orqali, ya'ni sizda eski 2018, 2019, 17-yilda ishlab chiqarilgan GM avtomashinalarni olib kelsangiz, o'rniga yangi mashina qilib beradigan bo'lsak, trading orqali olib qolgan avtomashinalarimizni biz sotganimiz hisobiga 1% bu mashina qo'shimcha sotamiz. Lekin bizlarda asosan hammasi yurmagan yangi bez probeg. Ha, bir narsani aytib o'tay. Bozorchi akalarimiz bu hammasiga emas, ayrim bozorchi akalarimizga tegishli. Gapirayotganda, videoga qo'yayotganda iltimos, hurmat bilan, madaniyat bilan, e'tibor bilan bir-birimizga bo'lgan hurmatimizni yo'qotmagan holatda video qilishingizni iltimos qilardim. Chunki bu narsani aytishimda sababi bizga qarab otilayotgan juda ham ko'p toshlar kelib turibdi, lekin biz e'tibor bermaymiz bu narsalarga-da. Yurtdoshlarimizga ayrim narsalarni aytib o'tamiz, shuni o'zi kifoya deb o'ylayman. Bozorga ayrim avtokreditchi akalarni oldiga borganda gapi boshqacha, ishi boshqacha. Men bu narsani xo'p yurtdoshlarimizga ta'kidlab o'tmoqchimanki, mijoz chaqirib olguncha yolg'on, yashirin ma'lumotlar berib, uni to'g'irlab o'ryapti. Ya men unaqa demagandik. Yo'q, videoni yaxshilab ko'ring. Yili 23 edi, kuzib 23 edi, uni texpasport 22-23 edi. Videodagi gapga to'g'ri keldi. Yo'q, 22-23 edi yoki 23-24 edi, u nima degani? Yo 23 bo'ladi mashina, yo 24 bo'ladi. U 23-24 degan narsa bo'lmaydi. Mani ismim O'ktam, xohlasangiz Rustam deb chaqirishingiz mumkin. U noto'g'ri narsa-da. Mani tug'ilgan yilim bitta bo'ladi. Tug'ilgan yilim, masalan, 90-yil tug'ilganmanmi? Bo'ldi.
Ben 90 yıl tuğulgenim, 91 yılım tuğulgenim ben. Dip ayta olmayayım. Yok ki 89'am bir tuğul mahçı bölgenim ben, yani 93 yılı doğru kip bölgenim ben. Dip ayta bu miydi? Maşinanı yeli bitti böyledi. Yok ki 23 böyledi, yok ki 24 böyledi. Tuvalet etmem mi? Şuna. 24 yıl değilse, bunu kayırdan bulasız. Kuzubi 23 bunu, kuzubi 24, tek pasport 23 dedi mi? Hürmetli yurttaşlar, etibarlı bulayım. Demek maşinangizning yili 23. Tek pasportdagi. Xuddi shunday. Tek pasport gapiradi. Agar tek pasportni 23-yil ko'rsangiz, buni kuzib 24 deydigan bo'lsa, u noto'g'ri. Kuzib rol o'ynamaydi. Tek pasport rol o'ynaydi. Albatta. Har bir odamda pasporti bor-da, tek pasport bekorga 23 bermayapti. Agar uni kuzib 24 bo'layotgan bo'lsa, nega 24 yozib bermagan? Savol. Kuzubu bilan nima ishimiz bor? Tek pasport gapiradi. Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, 23, 24 degan gap yo'q. Faqat 24 yoki 23 degan gap bor. 23 desa 23 bo'ladi, 24 desa 24 bo'ladi. Tek pasportdagi ishlab chiqarilgan yili degan joyiga qaraysiz, o'sha mashinani ishlab chiqarilgan yili hisoblanadi. Shunga qarab ertaga mashinani sotaman desangiz ham yoki olaman desangiz ham narxi shunga qarab o'ynaydi. Ayrim akalarimiz e'tiroz bildiribdi, kommentariyalarda negativ fikrlar bildirib, boshqa videolarda ko'ramiz. Aka, 24-yilda Lacetti chiqqan, 24 bor. To'g'ri, 24 kuzov degan. Haliga aytadiki, 23-24 deb aytishadi. Shunaqa 24 kuzovlik mashinalar bo'lishi mumkin, lekin tex pasport 23. 24-yilda ishlab chiqarilgan tex pasportlik mashinani ko'rgan taqdirda ham uni oldi sotdi qilgandan keyin u yana 23 ga aylanadi. Oldi sotdidan keyin 23 ga aylanadi. Chunki Lacetti Gentra'ni 2023 yilda oxirida kitobi yopilgan. 24 chiqmaydi. 24 bugun mana 10 may kuni Gentra Lacetti mana 3 kun oldin 4,5 mingta salon tomonidan Gentra tarqatildi. Hammani xabari bor. To'g'rimi? 2024 yil 8 may kuni salon tarqatdi hammaga. To'g'rimi? 4,5 mingtaga shartnoma berdi. Shuna. Lekin o'sha 4,5 mingtaga shartnoma berilgan Gentralarda tex pasportining orqasiga qarasangiz 2023 deb berilgan. Shunasiga e'tiborli bo'lamiz, hurmatli do'stlar. 24-yil ishlab chiqarildi deb tex pasport bermaydi. 24-yil chiqqan bo'lsa ham salondan tex pasport 23 bo'ladi. Shunga e'tibor beramiz. Lekin Cobalt'larda 24 bor. Chunki Cobalt to'xtatilgani yo'q. Chiqaveradi, tex pasport 24 beradi. Keyin ayrimlar rangli kobaltlarni narxi bilan oq kobaltlarni narxini adashtirmaymiz. To'g'rimi? Oq rang boshqacha, seri rang boshqacha, zeus rang boshqacha, dark moon boshqacha. Shuni o'rtasida maksimalni nechta bo'lyapti? Endi qarang, mana masalan dark moon svetni bilan oqni o'rtasida minimum kamida $400, $500 farq bor. Dark moon u Zeus vabshe arzon. Mana bugun hurmatli yurtdoshlar, sizlarga mashinalarning narxi bilan tanishtirib o'taman. Shu so'z o'rinda aytib o'tamiz, ayrim-ayrim gaplarni. Shu davomida sizlar men bilan birgalikda bo'lingizlar va videoni kuzatishda davom etingizlar. Like va podpiskani unutmaymiz. Premier Auto City'de kollab kuvvetlayımız. Ha, hürmetli yurttaşlar, maşinelerde narxı. Aka, arzon bolsun. Bundan hem arzon bolsun. Tekin bolsun dediğenler, şu videoya like basıp koştu. Unutmayımız. Çünkü Premier Auto City her doy maşinelerde en minimalını, en arzon narxını belgeleşti. Çerçemeyimiz ve devam etelim. Sizler paddeşke kısalarınız bol. Her doyum en minimalını sizlere taklif kılalımız. Videonu boşlayımız. Hadi şimdi. Keling, birinchi Monza'dan boshlasak. Monza. Hurmatli yurtdoshlar, mana bu Monza avtomashinamiz. Xo'p, Monza avtomashinamiz qora, bespravik. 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 Ha, aytgancha mana bu mashinamiz ham 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Tex pasporti 2023. 24 yo'q. To'g'rimi? 24-i yo'q buni ham. 24-i Monzani ham yo'q. Biz shuning uchun buni ayrimlarga o'xshab 24-23 demeyimiz. Çünkü 23. 23. Hakiki. Çalgıçı kere emez. 23.
24 bo'lsa 23 deb sotiladi. Kuzupi 2030 yilda ishlab chiqarilsa ham 23 mi bo'ldi 23 deyiladi. U farqi yo'q. 7 yildan keyin shu mashina salon tomonidan ishlab chiqarilsa ham texpasport 23 berildimi? Bo'ldi. 23. 23. 2030 yilda yig'ilgan bo'lsa ham farqi yo'q uni. Shu uchun hurmatli yurtdoshlar, keyin Monza chakalarimiz, Monzani sevadigan, yaxshi ko'radigan akalarimizga mana shu Monzamizni yangi 5 probek maslani naqd bahosi 18400 dollar shtir sanaysiz. Shundaygina nomingizga afond qilib beramiz, olib ketaverasiz. Qayerga bo'lsa ketaverasiz. Hurmatli do'stlar, keyin bir narsani unutmaymiz. Monzamiz 5 probek paket yurmaga. Iltimos sizlardan videoda kommentariya yozayotganlaringizda akalar, iltimos kommentariya yozayotganda e'tiborli bo'linglar. Biz insonmiz, ongli mavjudotmiz. Allohni eng chiroyli yaratgan mahluqot hisoblanamiz. Bizlarga Alloh aql berib qo'yibdi. Negativ yozishdan oldin ham, bir narsani gapirishdan oldin ham o'ylanib yozamiz. Yurgan monzalar bilan 5 probek monzalar o'rtasida juda katta farq bor. Agar yo'q aka, monza 5 probekka qimmat ekan deydigan bo'lsangiz, ayrim akalarimiz monzani bizlarda 18 ming, 17 yarim ming, 17 mingdan tiqilib yotibdi deb gapiradigan akalarimizga ответ shu gapim 17 mingdan menman deganlar 17 mingdan 5 probekni berishga aqli yetmaydi. Men bu gapimga javob beraman. Chunki monzani o'zini belgilangan chetdan kirib keladigan o'zining narx-navosi bor. Odamlarni chalg'itish kerak emas. Yolg'on gaplar bilan, noto'g'ri ma'lumotlar berib, xalqni chalg'itish noto'g'ri narsa. Naqdga 18400 dollar bu mashinani narxi. Keyin bu yurgan, 1.5 ming kilometr yurgan, 1000 kilometr yurganlarda bir xillar 5 probek deb aytishadi. Yo'q, u 5 probekka kirmaydi. Uni narxi 17.5 ming dollar, 17200, 17300 dollar turadi. Shunga adashmangizlar. Ko'pchilik ming yurgan bo'lsa, mana 5 probekni oldik-ku deyishadi. 5 probek deyilmaydi. 1000 kilometr Toshkentdan Xorazmgacha degan gap. Toshkentdan Xorazmgacha qayerdan bilasiz nechta chuqurga tushgan? Shundan 1000 kilometr farqi 1000 dollar turadi. Konechno 1000 dollar farq qiladi. Siz iPhone telefon sotib oldingiz do'kondan. Siz uni hali ishlatmang. Shuni karobkasida oching, pulini sanang naqd 1.5 ming dollarni bering. Shuni iPhone'da ochingda, shu yoqingda rahmat sizga deb shu tashqariga chiqingda qaytib kiring. Aka shu telefonni sotmoqchiman. Hozir ochdim-ku, ko'rdingiz-ku deng. Bo'ldi akajon, 1.5 ming oldingmi? 1200 beraman. Iye, hozir oldim-ku. Shuni 300 dollar tashlaydimi desa, ha akajon, karobka edi u. Paket masli edi u. Ha, siz ochdingiz-ku. Shunday karobkani ochganiga 200-300 dollar tushyapti. Ha, bu 1000 kilometr yurgan mashina tushmaydimi? Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, e'tiborli bo'ling. E'tiborli bo'lamiz. Ha, bularda 10 ming yurgan, 5 ming yurgan, 15 ming yurganlarini 16.5 ming dollar, 16 ming dollar. Agarda sizlarga shunaqa arzon monza yoki arzon mashina kerak bo'lgan bo'lsa, albatta biz hech kimni xafa qilmaymiz. Bizlarga qo'ng'iroq qiling. Biz sizlarga xuddi shunaqa 10 ming, 5 ming, 3 ming, 1000 kilometr yurgan monzalarni ham naqdga yoki avtokreditga sizlarga eng minimal narxda, arzon narxda qilib beramiz. Keyin bir narsa so'z o'rinda aytib o'taman. Biz bitta mashinadan 1.5 ming, 2 ming dollar foyda qilmaymiz. Ayrim akalarimiz aytib turibdi. Salonga to'laydi-da bular. Salondan olib chiqib, har bitta mashinada 1.5 ming, 2 ming, 2.5 ming dollar bularda foydasi bor deb gapir. Noto'g'ri gapirish kerak emas. Har bitta mashinadan 100 dollar uchun ham, o'zini puliga ham, kerak bo'lsa zarariga ham, 300 dollar uchun ham, 400 dollar uchun ham, 500 dollar uchun ham foydaga sotamiz. Lekin hozir raqobat kuchliligini hisobiga katta foyda qo'yib bo'lmaydi, hurmatli do'stlar. Chunki yangi 5 probek paket mashinalarda narxi aniq. To'g'ri aytibmanmi? Masalan, salondan sizga oddiy savol beraman. Oddiy savol. Savolni qanday beraman sizga? iPhone telefon deylik, mana iPhone telefonning paketi 10 ta do'konga iPhone yangi olmoqchisiz-da? Malikaga bordingiz. Malika bozorga bordingiz. Telefon necha pul dedingiz? 1.5 ming dedi. To'xta deysiz. Boshqa do'kondan so'rayman, balki arzonroq berar deysiz. Unisiga kirasiz, 1490 deydi. Munisiga kirasiz, 1480 deydi. Munisiga kirasiz, 1470 deydi. 5-6 tasini o'tib so'rasangiz, yana 1530 deydi.
5 dollar, 10 dollar, 20 dollar farq qilishi mumkin. 50 dollar. Boring 50 dollar farq qilsa, narxi aniqda. Tushunyapsizmi? Lekin iPhone 15 yomkisi 96%, 80% bo'lishi mumkin-ku, to'g'rimi? Ular narxini so'rasangiz, ular narxiga chalg'isiz, adashasiz. Chunki har xil telefonda sostoyaniyasi har xil. Ekrani uringan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Masalan, menim iPhone 15 imni ekrani qirilgan. Qirilgan. Batareyasi 100% turibdi, lekin qirilgan. U uje narxi past degan. Xuddi shunday, hurmatli o'rtoqlar, 100 km haydab turib, labovoyiga tosh tegib, dars ketgan mashinalar ham bor. E'tiborli bo'laylik. 200 km haydab, kapotiga tosh tegib, oldilari qirilib ketgan mashinalar ham bor. Shuning uchun doim 5 probek harakat qiling. 5 probekda muammosi bo'lmaydi, ko'nglingiz to'q bo'ladi, kraskasi radnoy bo'ladi 5 probeklarda. Endi hammasi ham emas, lekin 99% 5 probeklar yangi bo'ladi, garantiyalik narsa bo'ladi. Shu uchun baribir ko'pchilik olayotgan yurtdoshlarimiz bu narsani naqdga imkoniyati yetmaganlar avtokreditga oladimi? Xuddi shunday. Har doim videolarimda aytaman, hurmatli yurtdoshlar, avtokreditga olib turibsiz, 3000, 3500, 4000, 4500, 5000 dollargacha pul beryapsizmi? Shu odamlar avtokreditga nima uchun oladi? Kimdir imkoniyati yo'qligida oladi. 90% xalq imkoniyati yengiga naqdga imkoniyati yetmagandan avtokreditga oladi. Avtokreditga olgan yurtdoshlarimiz, avtokreditga olgan yurtdoshlarimiz. Uni kreditga olyapsiz baribir. Maydalab to'laysizmi? Shunda. Yangisini oling, buvisiga nega qiziqasiz? Uni 100 ming kilometr yurgan, 80 ming kilometr yurgan, motori ketgan bo'lsa-chi? Charchagan bo'lsa-chi? Uni xadavoy to'kilib ketgan bo'lsa-chi? To'rtta kal baloni bilan nima kerak bor bu mashina? Yangisini olsin, kreditga to'lagan odam o'zingiz o'ylang. Kreditga olgan, men bir 100 ming yurgan mashina oldingiz. Uni haydadingiz, yurdingiz. Xudo ko'rsmas, motor ketib qolsa. Uji keyingi oyda kredit to'lovi kelib turibdi. Kredit to'laysizmi, motor to'g'ilaysizmi? Shunaqa. Xadavoy qilasizmi, kredit to'laysizmi? Hurmatli do'stlar, har doim yangisiga qiziqing. Yangi baribir yangi. To'g'rimi? Paketidan aylanay. Mandaqa salafanchasi turganiga aylanay. Salafaniga gap bo'lishi mumkin emas. Salafan har doim oldinda. Bu mashinani reklama qilmaymiz. Lekin eski tuski bu mashin kerak deydigan akalarimizga shunaqasini ham qilib beramiz. Bizlarda muammo yo'q. Hurmatli yurtdoshlar, konkurentsiya paketiga bo'ladi. Konkurentsiyani zo'ri doim massa yurmagan 5 probegida bo'ladi. Faqat yilini adashtirmaymiz. Kelishdikmi? Endi bu Monza avtomashinamizni avtokreditga boshlang'ich 5400 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 400 dollardan. 400 dollardan. 400 dollardan oylik to'lovi 5 yilga. 5 yilga. 5 yilga. Boshlang'ich 5400 dollar, oylik to'lovi 400 dollardan 5 yilga. Ha, aytgancha, yana bir narsa. Bu juda ko'p chiqib ketar ekan-ku, boshiga 5400 bersak, oyiga 400 dan bersak, 60 oyiga darroq hisob kitob qilishadi. Shunaqa. 60 oyiga, ha, 60 oyiga masalan 400 dollardan 24 ming dollar deylik. 24 mingga 64 24 bo'lsa 24 ming dollarga 5 ming dollarni qo'ysa 29400. 29400 ga aylanadi. To'ppa-to'g'ri. 29400 da aylanadi. Mashinaning narxini ayirib tashlaydigan bo'lsangiz, g'idete 10 ming dollar ustiga qo'shilib turibdi. 10 ming dollar sizningcha katta pul bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu kichkina pul emas. Lekin hurmatli do'stlar, 5 yil haqida gap ketyapti. 5 yil hisobini oling. 5 yilga yiliga 2000 dollardan hisoblasangiz, oyiga nech puldan to'g'ri keladi? 150 dollardan hisoblasangiz ham, 150, 160 dollardan to'g'ri kelyapti oyiga. Siz Monza emas, bir Spark arendaga, Suxoyga arendaga oling. Oyiga Suxoyga 300 dollardan pul to'laydi odamlar. 3 yilga. To'g'rimi? Aytadilar-ki, aka muncha pulga aylanib ketyapti, muncha pulga aylanib ketyapti deydi. Joyi kelsa, jentrani bir kunga 50 dollar, 70 dollarga Suxoyga bir kunga minadi odamlar. Malibu'ni bir kunga 100 dollarga minadilar. Equinox'ni 150 dollargacha bir kunga arendaga olib minadim. Bir kunga. Hurmatli yurtdoshlar, nima bo'lsin, o'zingizniki bo'lsin. Mana bu toychoq o'zingizga qoladi shu pulni ichiga. Mashinani keyin dollarda, kurs ko'tarilib ketsa falon bo'lib ketadi, piston bo'lib ketadi deydigan akalarimizga sumovoyga nisbatan 3 baravar arzon valyutni, 3 baravar.
Masalan, sumovoyda yillik foizi 30%, 35% hisoblaydigan bo'lsak, yillik foizini aylanganda o'rta hisob 23-24% dan aylanadi. To'g'rimi? Endi valyutni yillik 13% degan bo'lsak, aylanganda 7-7.5% dan to'g'ri keladi. Bu degani 3 barobar valyutni arzon degan. Endi yana bir gap. Ha, ye aka, sumovoyda zato inflyatsiya bor-da, 3 barobar qimmat bo'lgani bilan deydigan akalarimizga bitta narsani aytib o'taman. To'g'ri, sumovoyda inflyatsiya bor. Lekin mashinani olayotganda dollarga olasiz, sotayotganda ham dollarga sotasiz-ku. To'g'rimi? 5 yildan keyin shu mashinani, misol uchun, hozirgi kunda 18400 dollaringiz boringki, xo'p, primerna deylik 250 million deng, ha? 250 million so'm. 5 yildan keyin shu mashinani narxi yangisi 250 millionga beradi deb o'ylaysizmi? Hech qachon bermaydi. Hech qachon. 2009-yilda salonga kirib, Mazda Nexic'ga olganimda 1.6 motor chiqqanda 16 million so'mga olganman. 16 million so'mga olganman. O'sha payt 10 ming dollar bo'lardi. Nexic 3 ning yangisi, hurmatli yurtdoshlar, 10 ming. Nech pul hozir yangisi? Dollardan nech pul? So'mdan nech pul? O'z fikringizni qoldiring kommentariyada. Aqli bor odam hisob-kitob qilib oladi. O'sha payt 2009-yilda 16 millionga sotilgan Nexic'ni hozir ham 16 millionga bermaydi-ku. O'sha paytda 10 ming dollar bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ham 10 ming dollardan ziyod bo'lsa, ziyod kam emas. Mashinani olganda 16 millionga oldim men demaydi-ku. Bersin 16 millionga yangisini, bermaydi. Shuning uchun hurmatli yurtdoshlar, olganingizda ham dollarga olasiz, sotganingizda ham dollarga sotasiz. Mashinani 5 yildan keyin ham sotganingizda dollarga sotasiz. Dollar bilan sumovoyni hisob-kitobini qilganda dollarning kursi 1 million 700 000, 1 million 750 000 chiqqandagina sumovoy bilan dollarlik kreditni o'rtasi balansi to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun 3 barobar arzon valyutni kreditni hozir imkoniyat bor, hozir berilib turibdi. Tez orada yopilib qolishdan oldin olishga ulgurib qolingizlar. Hamma viloyatga ketyaptimi? Hamma viloyatga ketyapti. Vodiy degan gap. Farqi yo'q. Vodiymi boshqa joyga bo'lsa, uni ham qilib beramiz. Lekin asosan hozir vodiy Qoraqalpoq, Xorazmdan tashqari qolgan viloyatga tez bo'ladi. Vodiy Qoraqalpoq, Xorazmga salgina vaqt 2 kun, 3 kun ichida qilib beryapmiz. Chunki hozir boshqa viloyatdan kelgan, o'sha vodiydan kelgan, Xorazm, Qoraqalpoqdan kelgan akukalarimiz, yurtdoshlarimiz ko'pchilik olaman deb harakat qilib turganligi sababli uni boshqa bankdan qilib beryapmiz. Nu lekin qo'limizdan kelgancha qilib beramiz hammaga. Faqat hozirgi aytayotgan oylik to'lovlarim, boshlang'ich to'lovlar o'rtasida ozroq farq qilishi mumkin. Shuni aytib o'tamiz. Endi yana bir narsani aytib o'taman, hurmatli yurtdoshlar. Kobaltimizni, oq Kobalt avtomatimizni, xo'p, Kobaltimiz, oq avtomatimiz ko'chada turibdi. Endi uni sizlarga ko'rsatishim shart emas. Bespravek deyman. Bizlar ayrimlarga o'xshab qog'ozlarda manday qilib turib 12700, 12800 deb muxliyovga qilmaymiz. Yolg'on gap kerak emas. Bizlar birov 12800 dan qo'yib sotayotgan ekan deb turib, aldayotgan ekan deb odamlar ko'zini shamg'ala qilib aldamaymiz. Biz konkret gapiramiz. Kobaltni shtirga naqdga oq bespravek oq haqida gapiryapman. Rangli, stalnoy, qora yoki haligi mokri, keyin dark mo, zis rang haqida umuman gapirmayapman. Hurmatli yurtdoshlar, 2024-yil ishlab chiqarilgan texpasport 24, probegi 0, avtomat. Oq avtomat, saka diskalik, ABS-lari bor, fulli haqida gapiraman. Naqdga 13300 dollardan shtir sanab olib ketaveringlar. Naqdga 13300 dollardan. Hech qanaqa 12900, 13000, 12800 degan gap yo'q. Unaqa naqdni o'zimiz ham olmaymiz. Yolg'on reklama kerak emas. Mujik bo'lish kerak odam hayotda, erkakcha gapirish kerak. Keyin yana bir narsa, Kobaltimizni, avtomatimizni boshlang'ich, mana keling, ko'rsataman birdan. Kobalt avtomatimizni boshlang'ich, hurmatli yurtdoshlar, ana ko'chada tiqilib yotdi, mana keling, biz ayrimlarga o'xshab tugab qoldi, sotilib ketdi. Kutib turing, sotilib ketdi. Kutib turing ozroq. Nima? Salonda chiqyapti ertaga. Xolasiz. 23-yil edi biz videoda aytganimiz. Biz 24 haqida gapirmaganmiz. Degan yolg'on, yashirin, noto'g'ri reklama bermaymiz. Ana, ko'rib turibsiz, 2024 saka diskasi bor, ABS-lari bor, full oq kobul.
13300 dollardan shtirga, naqdga, avtokreditga oladigan akalarimizga boshlang'ich 3630 dollar bilan kuniga 10 dollardan oyiga 310 dollardan 5 yilga. Akalar, tanlovda adashmaymiz. Premier Avtositydan uzoqlashmang. Bizni kuzatishda davom etinglar. Like, podpiskani unutmaymiz. Chiroyli kommentariya sizlardan kutib qolaman. Negativchi akalarimiz, sizlar har doim borsizlar, biz sizlarni ham yaxshi ko'ramiz. Chunki sizlar borsa, biz har doim tepaga qarab uchaveramiz. Sizlar o'ylamanglar, biz negativ yozsak, buni obro'yini tushiramiz. Yo'q. Men har doim negativchi akalarimizga ham juda chiroyli ma'lumot beraman, juda chiroyli o'zim qo'limdan kelgancha madaniyat bilan muomala qilaman. Chunki har bir insonni bilasizmi? Har bir insonni tarbiyasi qanaqa ekanligini uni muomala madaniyatidan bilib olsa bo'ladi. Har bir insonni tarbiyasi qanchalik mukammal, chiroyli ekanligini uni muomala madaniyatidan bilib olsa bo'ladi. Shu uchun akalar, sizlarga ishonaman, bizda negativchilar kamroq bor, lekin bitta ikkita demasak, ko'pchiliklaringiz, hammalaringiz aktiv, pozitiv insonsizlar. Like, podpiskani unutmaymiz. Chiroyli kommentariyalarni yozishda davom etamiz. Xo'p. Endi Cobalt mexanikamiz. Sizda ham tugab qoldi, qilyapti degan gap bo'lmaydi. Yo, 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 yo. Qarang, yana bir narsa aytaman. Tugab qoldi degan gap bo'lish mumkin bizda qanaqasiga. Klient ko'p kelsa, mashina sotib olishimiz mumkin. Lekin bir xillarga o'xshab, salonda turibdi, hozir zakrat ola olmaymiz, kelgandan keyin telefon qilamiz degan gap bo'lmaydi. Haqiqatan aytdikmi? Bizda tugadimi? Keladi klient. Shu mashina uchun, o'sha aytilgan gap uchun zakratini saniydi. Bizaga boshini polni pul kerak emas. Bosh to'lovi ham kerak emas. Zaklat beradi. Biz telefon qilib 1 soat, 2 soat, 3 soat bugun hal bo'lmay qolsa, obyom ko'pligi sababli ishimiz bilan ulgurmay qolsak, ertasi kuni ertalab chaqiramiz, keladi, o'sha laus qilingan mashinani olib ketadi. O'sha mashina agar borki osmonga chiqib ketsa ham narxi, zarariga bo'lsa ham o'sha mashinani qilib beraman. Lazim laus. Va'da bor. Zaddishga bo'lsa bir kun bo'ladi, to'g'rimi? Zaddishga maksimum, bo'lmasa o'sha kunda o'ziga. Menda tugab qolishi mumkin. Chunki haqiqatda narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Biz insonmiz. Bizlarni haliga GM zavodim yo'q meni. Bir kunda 5000 ta mashina ishlab chiqaradigan. Obyomim ko'payib ketib qolsa, klientim ko'payib ketib qolsa, ulgurmay qolsam, kutib turish mumkin. 1 soat, 2 soat, 3 soat kutish mumkin. O'sha kunda o'ziga hal qilib beraman. Maksimal. Mobodo hal qila olmay qolsam ham, viloyatdan kelgan akukalarimizga, yurtdoshlarimizga gasinsamiz, har doim aytganimda tekin bepul yeb, ichish, abet, ujin hamma narsa bizni hisobimizdan. O'sha 500 dollarlik kofelarimiz ham tekin, hech qanaqa pul olmaymiz. Ayrimlar bizani kofelarimiz narxini 500 dollarga chiqarib yuborganda. Yo'q. Shu uchun mana shu narxni hozir tushuntirib ketyapsiz. Nech kun davomida yoki nech oy davomida misol uchun maksimalni amal qiladi. Bumi? Bu videoyimiz chiqqanidan so'ng keyingi premierdan yangi video chiqqunga qadar distribyut qiladi. Tushunar. 3 kun, 4 kun, maksimum 5 kungacha. Chunki bitta narsani hurmatli yurtdoshlar, to'g'ri tushunishlaringiz kerak. Bizda O'zbekistonimizda mashinalar narxi keskin farq qilib o'ynab turibdi. Oshib ketdi. Albatta. 3 kundan keyin ko'tarilib ketgan taqdirda ham biz shu 3 kun, 4 kun, 5 kungacha maksimal qo'limizdan kelguncha yurtdoshlarimizga qilib beramiz. Lavzimiz lavz. Ko'tarilib ketsa ham farqi yo'q. Da, tushib ketsa mashinaning narxi, tushgan narxida sotamiz. Ko'tarilganda aytgan gapimiz gap. Farqi yo'q. Keyin Cobalt mexanikamiz haqida aytib o'taman, hurmatli do'stlar. Cobalt mexanikamiz haqida aytaman. Oq 2024-yil ishlab chiqarilgan ABS-lari bor. Eng fulini ana bir xil aytadiku, bizani Cobalt'imiz 20 sm uzunroq dedi-ku, baloni o'qinyapti. Bizani Damazimizda ABS-i bor dedi-ku. Bizani Damazimizda ABS-i bor dedi. Gidravlikasi bor dedi. Hurmatli do'stlar, zavod hamma uchun bir xil chiqaradi, kimdir zakaziga qarab chiqarmaydi. Bizani Cobalt'imizda kraskasi 2 sloy urilgan. Ehtiyot bo'linglar, premierda barabanning orqasida magnit qo'yib qo'yibdi. To'xtab qolaman. Ha, u yolg'on gap, noto'g'ri ma'lumotlar kerak emas. Endi qarang. Konkurentlarimiz bor.
biz konkurentlarimizni ham hurmat qilamiz, faqat toza o'ynaydigan konkurentlarimizni hurmat qilamiz. Ularni omadini bersin. Hammani qora qozoni qaynash kerak, ishini rivojini bersin. Men hammasiga omad tilayman. Chunki konkurentlarimiz ko'paygan sari xalq mazza qilaveradi. Mashinalar narxi arzon bo'laveradi, konkurentlar arzimagan mizr uchun ishlayveradi, o'shanda xalq mazza qiladi. Xalq mazza qilsin deydigan yurtdoshlarimiz, mana shu videoyimizga like bosib, podpiska bosib, kommentariyani bomba qilinglar. Mashinalar narxini yana tushiramiz. Yana tushishda davom etamiz. Faqat kommentariyalar chiroyli yozamiz. Kobalt mexanikamizni naqdga 2024 oq bez probeg mexanikani fulini naqdga 12200 dollardan shtir sanab olib ketaverasiz. Avtokreditga boshlang'ich 3350 dollar bilan oylik to'lov 288 dollardan. 288 dollardan. Keyin mashinaning narxi 12200 dedimmi? Paloncha akada muncha edi, sanlar qimmat aytyapsan, paloncha pistoncha akada muncha degan akalarimiz, jonim akamlar, sizlarga hurmatim baland. 12200 dan arzon beradigan akalaringiz bo'lsa, albatta bizga qo'ng'iroq qiling. Biz shu 12200 dan arzon 12100 yoki 12000 dan beryapti degan akalaringizni nomerini bizlarga qoldiring. Shu akalaringizdan biz o'zimiz optimiga hammasini sotib olaveramiz. Biz o'zimiz sotib olamiz. Iloji bo'lsa sizlar pul ishlanglar. Ha, ana negativchi akalarimiz. Paloncha akada muncha, pistoncha akada muncha degan akalarimiz. Iloji bo'lsa sizlar o'rtada bir sim 100 sim 200 sim pul ishlab olinglar. O'sha akalaringizdan shu mashinani olib kelinglar. 12 mingga sotayotgan bo'lsa biz 12 mingdan sizlarga o'sha 100 dollar qo'shimcha berib 12 ming 100 dollarga sizdan sotib olamiz. Yo'kida 12 ming 100 sotayotgan bo'lsa 12 ming 100 dan sotayotgan akalaringizdan bizga olib keling, biz sizga yana 100 qo'shib berib 12 ming 200 dan o'zimiz sotib olamiz. Shundan ham arzon beradigan akalaringiz bo'lsa, albatta biz hammani omadini tilab qolamiz. Bizdan arzoni o'ylab ko'ringlar. Premierdan arzoni yo'q. Xudo xolasa, xudodan oldin gapirmaymiz. Xo'p, ranglisi ham bormi mexanikani? Ranglilari ham bor. Endi to'g'risini aytaman. Hozir shu kecha kunduzda rangli mashinalarga qiziqish juda kam. Masalan, Zeus ranglarni oldin sotardik, lekin umuman qiziqish yo'q odamlarda rangli mashinalarga. Qo'y shu 400 300 dollar, 500 dollar qimmat bo'lsa ham, oqini olay, qorasini olay deydi-da, to'g'risi. Lekin Zeus svetlar juda qiyin-da. Sotishimiz qiyin bo'lganligi uchun olmaymiz, to'g'risi. Lekin agar takliflar bo'ladigan bo'lsa, aka men Zeus minmoqchiman, men Zeus sevaman deydigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, Zeus svetini olib keltirib beraman. Menda asosan oq, qora, qadoy ranglar ketadigan. Da. Lekin masalan, Dark Moon svetini so'rab turadiganlar bor, ularcha olib kelib qo'yibmiz, bor, muammo yo'q. Keyin endi aytamiz, Damas avtomashinamizni yana aytaman. Ranglisi haqida gapirmayman. Men faqat hadavoy oq ranglar haqida aytaman. Oq qora. Damazimizni naqdga oq rangini, ABS-i yo'q bizanikini, boshqalarnikini ABS-i bo'lishi mumkin. Boshqalarniki 20 sm uzunroq bo'lishi mumkin. Bizanikisi shu zavod chiqaradiganda zavodskoy standart bo'yicha chiqadi, ABS-siz chiqadi. Uch qaysi Damazda yo'q ABS. I razmeri ham bir xil zavodskoy bo'ladi. Uni hech kim lishin chiqarmagan. Naqdga 8300 dollardan Damaz avtomashinasi. Like bosinglar. Chiroyli kommentariya qoldirib, podpisatsiyani ham bosib qo'yinglar. Yana arzon bo'lsin deydiganlar bo'lsa, ichlaringizda like podpiskani bosib kommentariyani chiroyli yozinglar. Yana tushiramiz, xudo xolasa. Naqdga 8300 dollar bilan oq Damas, boshlang'ich 2680 dollar bilan oylik to'lovi 190 dollardan. Qiziq bo'lsa, call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling, aloqaga chiqing. Xo'p, endi keling. Gentra avtomat mashinalarimizni hamma taniydi. Gentra avtomatlarimizni hamma biladi. Mana o'sha siz bilan biz sevgan luklari bor, oq jentramiz va qora jentramiz. Biz ayrimlarga o'xshab 16 ming dollar, 15 ming 900 dollar deb reklama qo'yib, telefon qilgandan keyin, "Yo'q aka, buni ABS yo'q, ha, luki bor, lekin ABS yo'q" demaymiz. Bu full komplektatsiya. Hamma narsasi bor. Ha, ABS yo'qi ancha bo'ldi chiqmayotganiga. To'g'ri aytibmanmi? ABS yo'q, ancha bo'ldi. Telefon qilsangiz, "Bo'pti, mayli aka, ABS yo'q bo'lsa ham og'iraman 15700 ga" desangiz,
u tugab qoldi deydi. Fulu bor deydi. Fulu bor. Fulu bo'lmaydimi deydi. Shuning uchun videoni o'tkazmasdan ko'rsa, hurmatli yurtdoshlar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Bu sizga albatta foydali bo'ladi. Ayniqsa shu GM avtomashinalariga qiziqadigan akalarimizga videoni umuman o'tkazmasdan oxirigacha ko'ring. Videoga like, podskani bosishni unutmangizlar. Chiroyli kommentariya sizlardan. Haqiqatni gapiramiz. Bugun ochiqchasiga suhbatlashamiz. Gentramiz oq va qorasi full komplektatsiyasini naqdga, shtirga 16900 dollardan naqdga. Naqd bahosi 16900 dollardan. Agar 16900 dollardan bundan ham arzon sotayotgan akalaringiz bo'lsa, to'g'ri o'zimizga olib kelib beringiz gentralarni. O'zimiz sanab olamiz pulni berib, sizlarga ham albatta 50 dollar, 100 dollardan o'sha foydangizni ham beramiz. O'sha akalaringizni olib kelib beringlar bizaga. Iltimos. Akalar, ho'kiz tug'ibdi desa, sraz ishonib ketavermanglar. Oldin ko'zlaringizdan ko'ringlar, ho'kiz tug'maydi. Ho'kiz hech qachon tug'maydi. Sigir tug'adi. Sigir tug'ibdi desa, ishonsalaringiz bo'ladi. Hozir qora akamizning bitta gaplari bor-da. Haligi bedana haqidagi hikoyasi bor-da. Ho'kiz tug'ibdi desa, ishonib ketavermagin. Desa, ey, bedanani aytadi-da, meni ichimda yorsang, meni ichimda gavhar bor deydi-da. O bedanani ichida gavhar nima qiladi? Meni ichimda yorganingda ichimda gavhar bor edi. Sen meni ozod qilding, desa, haligi odam o'zini urib o'ldirar ekanda, shunday qo'limda turgan bulbulni bedanani deydi, anaga ichini yorsam gavharni olardim. Desa, o'zini urib yig'lasa, haligi bedana turib aytadi, boya senga tushuntirdim, ho'kiz tug'ibdi desa, ishonib ketavermasam, sen yana meni ichimda gavhar borsam, ishonib menga o'zing yig'lab yotibsan, dedi. Shuning uchun, hurmatli yurtdoshlar, hech qachon esimizdan chiqarmaylik. So'z isboti bilan bo'lish kerak. Har doim, birov u desa, birov bu desa, ishonib ketavermangizlar. Meni ham so'zlarimga ishoning demayman. Premier Auto City'ga tashrif buyuring. O'z ko'zingiz bilan ko'rib, qo'lingizga qog'ozni olib, zaklatib bering, ana o'sha haqiqat. Meni ham so'zimga 100% ishoninglar demayman. Nimaga? Chunki har bir odamda ishonish, ishonmasligi o'zini fikriga havola. Har bir odamda o'zining fikri bor. Shu uchun keling, ko'zingiz bilan ko'ring. Shunda ishonasiz. Gentramiz naqdga 16900 dollardan ketdi. Hurmatli yurtdoshlar, xo'p, boshlang'ich 4960 dollar bilan 4960 dollar bilan Gentra fullimizni oylik to'lovi 364 dollardan 5 yilga. Hurmatli yurtdoshlar, shu ko'rib turgan videolaringiz 5 kunga destit qiladi. 5 kun. Esdan chiqaramiz. Bugun 10 may 2024 yil. Endi Gentra avtomatimizni bezlukimiz ham bor. Bezluk. Xo'p, bezlukimiz ana. Mana keling. Shunda qorasi bilan oq bir xil narxi. Qorasi bilan oq fulli bir xil narxi. Mexanika. Xo'p. Endi mana bu Gentramizda bezluk, mana avtomat. Bu oq qora full o'sha ABS bor, faqat bitta luki yo'q. Bitta luki yo'q. Bu Gentramizda tan narxini 14,5 ming dollarga naqdga beraman. Avtokreditga 3840 dollar boshlang'ich to'lov, oylik to'lovi 339 dollardan 5 yilga. Qiziq bo'lsa, call center raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling, bizlar bilan bog'laning. To'g'ridan to'g'ri savol javoblaringiz bo'lsa yoki qanaqadir bir muammolaringiz bo'lsa, biz bilan bog'lanishni bemalol call centerimizga qo'ng'iroq qilib aytishingiz mumkin. Biz bilan bog'lab beramiz. Shunda biz o'zimizga telefon qilib qo'yasizlar. Ko'pchilik call center raqami ishlamayapti. Soat nechidan nechiga ishlaydi? Bizda call center raqamlarimiz ertalab 9:30 dan boshlanadi, kechki soat 8 gacha. Hurmatli yurtdoshlar, chunki call centerlarimiz ham ular ham inson, ular ham dam olishi kerak. Ertalabki mijozlarimizda soni ko'pligi tufayli ulgurmaydi o'zi shunaqasiga ham. Chunki ko'pchilik palonchini ko'rib keldim, pistonchini ko'rib keldim deganda call centerlarimiz ham bechoralar yugurib yordam beradi klientlarga. Shu uchun 9:00 ertalab 9:30 dan kechki soat 8 gacha. Gentra mexanikamiz haqida ma'lumot beraman. Gentra mexanikamiz, xo'p, eng full komplektatsiyasi oq qora ranglari haqida aytaman. Faqat luks. Ha, men eng qora ranglari haqida aytaman. Gentra mexanikamiz metani yo'q buni, metani yo'q. Naqdga 13200 dollardan shtir sanab olib ketaverasiz. Avtokreditga boshlang'ich 3800 dollar bilan, oylik to'lovi 306 dollardan. 306 dollar.
kuniga pasti 10 dollardan to'g'ri kelar ekan. Komfort deyapti, yaxshimi bergan akalarimizga ham bog'ni bir arzonroq edi. Albatta. Men aytdim-ku, trading xizmati orqali olib qolgan gentralarimizni yoki Spark, Nexalarimizni sutiki narxda qilib beraman. Boshiga pulim kam aka. Akalar, har doim videolarimda aytib o'taman. Boshida 500 so'm pulim bor, boshida 1000 so'm pulim bor deydigan akalarimiz, sizlardan xudo xayrlaringizni bersin. Iltimos, 500 dollar bilan, 1000 dollar bilan mashina olishga harakat qilmangizlar. Chunki 500 dollar bilan, 1000 dollar bilan chiqadigan mashinalar yaxshi mashinalar emas. Boshlang'ich to'lovga qiziqib, ertaga haligi nima deydi, dumkaga tushib qolib, shokka tushib qolgandan ko'ra boshlang'ich to'lovga pulingiz bormi? Yig'ib o'shanda keling. Oylik to'lovlari ham arzon chiqadi, yangi mashina olganingizga yetmaydi. To'g'rimi? Aytyapsizki, bizda bu mashinalar ham bo'ladi. Bor. O'shalarni bozordan sal arzonroq narxda berasiz. Albatta. Mana endi misol. Mana hop. Sparklarimiz bor ekan. Narxga 7.5 ming dollardan berar ekanmiz. Hop. Boshlang'ich to'lovi 1690 dollar bilan chiqyapti. Puli kamroq akalarimizga 1690 dollar. Yo, men baribir olishim kerak degan akalar bor-da. 1.5-2000 pulim bor, men baribir mashina olishim kerak. Voy, foydasi yo'q. Shunaqa akalarimiz uchun omadilarni bersin. Kimdir bir xil imkoniyati yetadi, to'lashga imkoniyati yetadi bir xillarda. Biznes qilish ko'pda, boshiga to'lov qilishga imkoniyati yetmaydi. Chunki biznesga tikib qo'yibdi, ishlari ko'p. Ayrim akalarimiz bor-da shunaqa. Sezonga qarab. Ha, oyma-oy keladi. Ha, oyma-oy pul normal kelgan bolalar bor. Shunaqa akalarimizga. Lekin akalar biznesni ortiqcha pulga qilinganidek, oxirgi pulga emas. Biznes ortiqcha pulga qilinadi, oxirgi pulga emas. Xuddi shunday, kredit ham ortiqcha pulga bo'lsa olinadi. Oxirgi pulga kreditga narsa olmanglar. Sizlardan iltimos. Shu videoyimizga like bosishni unutmang. To'g'ri gapirganim uchun sizlardan chiroyli kommentariy kutib qolaman. Sparklarimiz bor, 1690 dollar boshlang'ich to'lov. Oylik to'lov 290 dollarga 3 yilga. Qiziq bo'lsa, call centerlarimizga qo'ng'iroq qiling. Nexia avtomashinamiz bor. Nexia 3. Nexia 3 mashinamiz bor. Oo! Ey, ey. Nexia 3imiz haqida bitta chiroyli video bo'lsin. Ey! Nexia 3imiz bor. Shu video agar rekka chiqadigan bo'lsa, mana shu videomiz rekka chiqadigan bo'lsa, like, podpiskani bosib qo'yamiz. Puli kamroq bo'lgan akalarimizga shu videoni jo'natib qo'yishni unutmaymiz. Boshlang'ich 899 dollar bilan Nexia. Qiziq bo'lsa bitta like bo'lsin, chiroyli kommentariya bo'lsin. Akalar, Nexiaga qiynalib turgan puli kamroq, boshlang'ich pulim yetmaydi, lekin biznesim chotki, oyiga zo'r pul topaman deydigan akalarimizga shu videoni jo'natib qo'yishni unutmaymiz. Like va podpiskani zalka qilmaymiz. Boshiga 899 dollar. Oylik to'lovi 332 dollardan 3 yilga. Qiziq bo'lsa, do'stlarga jo'natishni unutmaymiz. Omadilarni bersin. Har doim Premier Auto City sizlar bilan birgalikda. Xarajati ichida bo'ladimi o'sha aytdi? Hamma xarajati ichida. O'sha 899 dollarni ichida hamma xarajati. Oparmleniya, nomer, tex pasport, zapret, otsenka, sug'urta, hamma narsasi. Yugurishimiz ham ichida, gazi ham ichida, hamma narsasi ichida. Podarkasi ichida. Sovg'am ham beraman desa, podarka ham beraman. Hurmatli yurtdoshlar, Nexia 3imizdan tashqari 2018 yilda ishlab chiqarilgan mexanika gentramiz ham bor. Narxga 9000 dollarga berib yuboraman. Boshlang'ich to'lovi 2200 dollar bilan, boshlang'ich to'lov gentra 2018 mexanika. Boshlang'ich 2200 dollar bilan, oylik to'lovi 3 yilga 347 dollardan. 3 yilga. 3 yilga 347 dollardan. Da. Gentra 2022 yilda ishlab chiqarilgan pulimiz bor. Naqdga 13.5 ming dollar. Boshlang'ich to'lovi 2750 dollar bilan 5 yilga 344 dollardan. Video sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, like bosishni unutmaymiz. Chiroyli kommentariy qo'yasiz. Xo'p, endi Gentramizda 2023 yilda ishlab chiqarilgan fulli ham bor. 23, bizda 24 yo'q. 2023 yilda ishlab chiqarilgan gentramiz bor, full. Probegi bor, aytib qo'yibman. 5 probegi aytdingiz demang. Probegi bor. Mana masalan, mana oddiy misol, keling.
Sizga bir narsani so'z isboti bilan bo'lsin. Hozir Gentra 5 probeg 2023 yil ishlab chiqarilgan oq qora 5 probegni 16900 dollar dedimmi? To'g'rimi? Xuddi shunaqa Gentra ham bor. Rangi qoramı? Qora. Qora 2023 ham. Faqat probegi bor. 3000 km. Qancha yurgan? 3000 km yurgan ekan. Narxi bilasizmi nech pul? 15.5000. 15.5000. 1400 dollar farqi bor. 3000 km yurgan. 1400 dollar farqi bor. Qiziqmi mana? O'zingiz mana so'z isboti bilan boyaga aytgan gapim videoni oxirigacha ko'ring dedim-ku hurmatli do'stlar. 3000 km yurgan Gentra 5 probegi 16900 dollar. Probeg 3000 km yurgani 15.5000 dollar. 1400 o'ynab ketdi. 1400 3000 km uchun. Ana bir xil akalarimiz 3000 km nima u deydi. To'ppa-to'r. Hech narsa emas. Qiziq bo'lsa keling olib ketaverasiz. Hamma narsasi radnoy, pitnoy. Yo'q. 3000 yurgan paket yurgan mashina. Ha, bir xil aytadiki 2000-3000 yursa 5 probeg deydi-ku. Biz 5 probeg demaymiz. 3000 yurgan 15.5000. Yurgan. To'ppa-to'r. Rost gapirish kerak. Kuningdan oxirgi kuning qolsa ham rost so'yla degan. Bo'yningga qilich qo'ysalar ham rost gapirgin degan. Chunki rost gapirgan insonlarni bo'yniga qilich qo'yganda rost gapirgani uchun uni qamoqdan, uni jallodning oldidan shohlar ozod qilgan. Rost gapirgan insonni bo'ynini qilich ham kesmaydi. U bekorga emas. Shu uchun hurmatli yurtdoshlar, 15.5 dollarga beradigan Gentra fulimizni avtokreditga aytaman, boshlang'ich 3850 dollarga, boshlang'ich to'lov oylik to'lovi 5 yilga 364 dollardan. Qiziq bo'lsa bizani Premier Auto City degan o'zimizani YouTube kanalimiz ham bor, Instagram. Shu videolarga like bosib qo'yingizlar, kommentariya yozingizlar va bizning profilimizga ham yangilikdan xabardor bo'laman desangiz, o'tib qo'yishingiz mumkin. Endi Tracker Premierimiz bor. Akalar, Premier. Mana misol, mana Trackerimiz. Mana Premierimiz, mana Test Probeg paket. Xo'p, mana yana Trackerimiz bor. Mana ko'ring, mana bu Test Probeg yangi maslah. Mana bu Trackerimiz mana yurgan. Xo'p, mana ko'rishingiz mumkin. 7900 km yurgan. Ko'rib turibsiz, ha? 7900 mana olishingiz mumkin, mana. 7900 km yurgan. Orqasidagi 5 probeg. 5 probegimizni naqdga Joraka 5 probeg Trackerimizning naqdga narxi nech pul? Premierda naqdga. Yo, naqdga. Premier plus emas. Premierda o'zi 23 5 probeg. Naqd narxi nech pul? Nech pul olib turibsiz? Olgan narxingizni ayting. 20200 dollar 5 probegmi? 20200 ga beraman naqdga. Men olyapman 20200. Men 20200 ga sizlarga qilib beraman. Olingan naqdga, olingan narxiga beraman. Mana keling. 5 probegda. Videoga like bosinglar agar shu jalka bo'lmasa. O'zini puliga. 20200 ga naqdga 5 probegni beraman. Endi qarang, qiziq joyini aytaman. Bu ham 23. U ham 23 5 probeg. Lekin bu probegi 7900 yurgan-a? Buni naqdga 18500 dollarga beraman. 18500. Farqi bormi? 1700 pastda 1800 dollar farq qilyaptimi? Shunaqa. Hurmatli do'stlar, agar kimgadir 5 probeg qiziq bo'lmasa, probegligini olishingiz mumkin. Avtokreditga boshlang'ich 3965 dollar bilan, Trackerlarda boshlang'ich 3900 4000 bilan chiqarib bering deydigan akalarimizga shu videolar jo'natib qo'yaylik. Like bosishsin shu akalarimiz. Tracker Premier 2023 boshlang'ich 3965 dollar bilan 5 yilga 450 dollardan kuniga 14.5 dollardan shu videoga like bosinglar. Akalar, maksimal harakat qildim sizlarga tushuntirishga. Qolgan xulosa o'zingizdan, har doim xulosa o'zingizdan. Agar shu so'zlarim kimnidir dilini og'ritgan bo'lsa, kimdir xafa qilgan bo'lsa, hammadan avvalambor uzr so'rayman. Lekin sizlarni yaxshi ko'ramiz. Aldanib qolishingizni xohlamayman. Haqiqat bor gaplarni gapirdim. Kimlardir haliga yuragiga tegib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin videoni oxirigacha ko'ringizlar. Sizlarga doim omad tilab qolamiz. Premier Auto City'dan uzoqlashmangizlar. Bizlar kuzatishda davom etingizlar. Har doim yangiliklardan xabardor bo'lib turingizlar. Hammani baraban nima bo'ldi? Omadini bersin. Barabanimiz vaqtinchalik to'xtatilgan. Nima uchun? Haligi ayrimlarda juda negativ gaplar ko'payib ketdi. Bularni magniti bor, to'xtatib qo'yadi, palon piston.
Shu uchun vaqtincha to'xtatdik. Odamlar o'zlari kelib ko'rganlar tushunib olish uchun baraban vaqtincha o'ynatmayapmiz. Lekin bizlardan mashina xarid qiladigan akalarimizga alohida bizlardan bonus bor. Sizlarni so'rab kelganlarga, call centerimiz ismini aytib kelganlarga bizlardan alohida bonus podarkalarimiz bor. Viloyatdan kelgan yurtdoshlarimizga har doim aytganimda gastinsalarimiz tekin, obed, ujin, zavtrak hammasi tekin, kofelarimiz ham tekin. Xudo xolasa bonuslarimiz alohida. Hammani omadini bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sizga rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.